Dori ichmadim. Vitaminlarni, darmon dorilarni ichdim. Keyin o'zim uxlab qopman. Rostdanmi? Albatta rostdan. Demak, meni aldab chaqirdingiz, shunaqami? Shunaqa. Bo'ldi, tugadi tomosha. Qanaqa tomosha? Hozir bilasiz. Sohib, oldingmi? Yaxshi. Qanaqa sohib? Kim u? Kimsiz siz? Ha, men sohibman. Meni yaxshilab tanib oling. Bu nimasi? Hozir ikkovinglar bir bo'lib meni shantaj qilmoqchimisizlar? Yig'ishtiring kamerangizni. Bu shantaj emas. Bu o'z-o'zini himoya qilish deyiladi. Bu qanaqa salom berishsa, shunaqa alay olish deyiladi. Xo'p. Bilasizmi nima? Siz bizga dars berdingiz. Eshiting. O'chiring kamerangizni. Biz qanaqa qilib dars o'rganganimizni sizga ko'rsatdik. Shuning uchun qaytib telefon qilmang menga. Tushuntira oldimmi? Salomat bo'ling. Sizdan kutmagandim. Daf bo'llaring yaramaslar. Ketyapmiz, ketyapmiz.